Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Xudo xolasa, yana ko'rib turganlaringizdek, xizmatlarimizni ham boshlab oldik. Muhammad ukamizni momajonisini tavallud ayyomi bilan tabriklab keldik. Bugun baxtli onimda, onajonim yonimda. Deb turib, onajonimizni bugungi tavallud ayyomi bilan ko'rib turganlaringizdek, qarindoshlar davrasida tabriklab oldik. Tavallud ayyomi uchun onajonimizga gullar, tilla sirg'alar taqdim qilindi. Keyin Hasanboy ukamiz tomonidan o'yin qo'shiqlar ham boshlanib yuborildi. Bir mo'jiza, dunyo kuni go'zal. Ey onajonimiz, sog' salomat bo'lg'aysiz. Ko'rib turganingizdek, barcha davrada barcha xursand. Davramizda yaxshi ulug' onajonlarimiz bor. Onajonlarimizdan yaxshi niyatlarni va tilaklarini eshitdik. Ochilib, sochilib yursinlar. Onam, onam, yaxshi insonim onam. Va singlimizdan she'rlarni ham eshitdik. Va ko'rib turganlaringizdek, Gulussa onajonimiz bugungi tavallud ayyom bo'lib turganidan xursand. Eslatib o'tamiz, do'stlar, batafsil videoni Navo Design YouTube kanalimizda ko'rsangizlar bo'ladi. Va Sabinaxon singlimizdan ajoyib o'yinni ham guvohi bo'ldik.